YouTube.com assalomu alaykum hammaga. Sefer House kanaliga xush kelibsizlar. Bugun Raymond Murphy'ning Essential Grammar English kitobidan Unit 68, 68-unitni A cake, some cakes degan, demak, countable, uncountable noun ikkinchi qismini o'rganayotganmiz. Ya'ni sanaladigan va sanalmaydigan otlar haqida ma'lumot berib o'taman. Demak, ketdik. All right, and some. Nimaligini bilsanglar kerak. Prinsipi deydi-ku. Demak, bu bitta degan ma'noni bildirardi, one degan ma'noni bildirardi. Some esa bir nechta, bir qancha deb tarjima qilinadi. Bir nechta, bir qancha. Okay, an haqida gaplashamiz. An plus singular countable nouns. Andan keyin sanaladigan otlar va birlikda bo'lishi kerak. Sanaladigan ot ishlatiladi va o'sha otlar birlikda bo'lishi kerak. Singular birlik, countable sanaladigan otlar nouns. Masalan, car, apple, shoe so'zlari ishlatiladi. I need a new car. Menga yangi mashina kerak. Would you like an apple? Olma yeyishni xohlaysizmi deb so'rayapti. Would you like an apple? Ko'rib turibsizlarki, a new car va an apple misol qilib ko'rsatilgan. Endi some haqida gaplashamiz. Some plus plural countable nouns, some cars, some apples, some shoes misollari berilgan. Somedan keyin sanaladigan ot keladigan bo'lsa, sanaladigan ot ishlatiladigan bo'lsa, shu sanaladigan ot ko'plikda ishlatiladi. Ko'plikda bo'lishi shart. Plural countable noun deb yozilgan. For example, I need some new shoes. I need some new shoes. Like some new shoes. Would you like some apples? Some apples. Somedan keyin demak, ot ko'plikda ishlatildi. Now, some plus uncountable nouns. Somedan keyin sanalmaydigan ot ham ishlatilishi mumkin. Masalan, I need some water. Water bu sanalmaydigan ot hisoblanadi. So, would you like some cheese? Some cheese. Cheese sanalmaydigan ot hisoblanadi. Would you like a piece of cheese? Bir bo'lak degani, pishloq, bir bo'lak. Pishloq yeyishni xohlaysizmi deb so'rayapti. Demak, rasmga qaraydigan bo'lsak, an apple olma, some apples bir nechta olmalar, some cheese bir oz pishloq, a piece of cheese bir bo'lak pishloq. So'zlari misol qilib ko'rsatilgan. Yaxshi, demak, xulosa qiladigan bo'lsak, an bilan sanaladigan otlar va ular birlikda ishlatiladi. Some bilan sanaladigan otlar va ular ko'plikda ishlatiladi, albatta ko'plikda har doim. Va some bilan sanalmaydigan otlar ishlatiladi. Sanalmaydigan otlar oldingi darslarda aytib o'tdim, sanalmaydigan otlar har doim birlikda bo'ladi. Ularning ko'plik ko'rinishi bo'lmaydi. Ba'zi birlarniki bo'lishi mumkin, uni keyinchalik tushuntirib o'taman yoki balkim bugundir. Yaxshi, ketdik. Compare a and some. A va some'ni solishtiramiz, taqqoslaymiz. Nicola bought a hat, some shoes and some perfume. Ko'rib turibsizlarki, a hat sanaladigan ot birlikda, some shoes ko'plikda kelgan, shoes shu uchun some, and some perfume. Perfume bu parfyumeriya, to'g'rimi? Atir, upa. Sanab bo'lmaydi uni, chunki suyuqlik hisoblanadi. Idishini sanash mumkin. Lekin ichidagi suyuqlikni sanab bo'lmaydi. Shuning uchun some perfume deb yozilgan. Right. I read a newspaper, made some phone calls and listened to some music. Endi e'tibor beringlar otlarga. Shu ot juda ham muhim hisoblanadi-da. Shunga otga birinchi bo'lib otga e'tibor berish kerak. Ot fe'l muhim hisoblanadi. Masalan, a newspaper. Newspaperga e'tibor beramiz. Darrov o'ylaymiz newspaper. Nima bu? Gazeta. Gazeta sanalmaydigan ot. Newspaper birlikda gazeta sanaladigan ot va u birlikda kelgan newspaper. Esi yo'q oxirida. Demak, ishlatamiz. I read a newspaper. Some phone calls. Qo'ng'iroqlarni amalga oshirdim. Bir nechta qo'ng'iroqlar qilgan. And listen to some music. Music bu sanalmaydigan ot hisoblanadi. Song esa sanaladi. Song degan, ashula degan so'z sanaladi. Listen to some songs bo'ladi. E'tibor beringlar. Demak, nimaga e'tibor berishinglar kerak? Yana bir marta aytaman. Agar some borku, mana shu some'ni endi men ingliz tilida some'ni o'rganayotgan o'quvchilar chalg'ishadi yoki chalg'itishadi. Some'dan keyin otga qaranglar. Ot sanaladigan otmi? Sanaladigan ot bo'lsa 100% s qo'shish kerak. Mana some phone calls s qo'shilgan. Agar ot sanalmaydiganmi? S qo'shmaysizlar, oxirida demak so'zga s qo'shmaysizlar va u birlikda bo'ladi har doim 100%. Some music. Ko'rib turibsizlarki, s yo'q. Some music degan narsa yo'q ingliz tilida. Unaqa xato qilmanglar. Tushuntirib oldim degan umiddaman. B sectionga o'tamiz. Many nouns are sometimes countable and sometimes uncountable. Mana boshlandi.
kalla qo'yadigan joyi bo'lishi mumkin. Boya aytdim, ba'zi bir otlar bor, sanaladigan bo'lishi mumkin, sanalmaydigan bo'lishi mumkin. Yaxshilab e'tibor beringlar. A cake tort ma'nosida kelyapti. Some cakes ko'rib turibsizlarki, kichkina tortchalar bo'lgan-ku, mana zefirmi nima deydi? Zefir emas. Xullas shunga o'xshaganlar. Endi bu bo'yicha men ekspert emasman. Some cakes degan ko'rib turibsizlar, mana oladi, qog'ozdan yechiladi va yeyiladi. Bu tayyor narsa. Lekin bo'lak bo'lsa, mana bo'lak bo'lsa, some cake sanalmaydigan bo'lib qolar ekanda, some cakes bo'lmas ekan. Masalan, a piece of cake deyiladi, a cake deyilmaydi, some cake deyiladi yoki a piece of cake deyiladi. A piece of cake degan bir bo'lak degani. Buni idiomalik ma'nosi ham bor. A piece of cake degani easy degani. Easy, oson degani. Lekin hozir biz u idiomani o'rganmayapmiz. Hozir fokus qilamiz. Demak, a piece of cake ga bir bo'lak tort degani. Demak, mana bu tortdan bir bo'lak kesib sizga beradigan bo'lsa, sanalmaydigan ot bo'lib qoladi. Afsuski shunaqa. Buni to'g'ri qabul qilasizlar va buni eslab qolasizlar. Demak, butun bo'lsa sanaladi, bo'lak bo'lsa sanalmaydi. A chicken, yaxshilab eshitib olinglar. A chicken degani bu tovuq degani. Tovuq. To'g'rimi? Some chickens, tovuqlar bo'lyapti. Tovuqlar. Mana bu yerda bo'lak bo'lyapti o'zi. Some chickens, bir nechta bo'lak tovuqlar, lekin bu yerda some chicken tovuqning bo'lagi bo'lib kelyapti va a piece of chicken, bir bo'lak tovuq deb tarjima qilamiz. Lekin buni boshqa qoidasi ham bor. Hozir aytib o'taman. Chicken agar tirik bo'lsa, yoki bo'lmasam rasmi chizilgan bo'lsa, masalan, rasmni ko'rib turibsizlar, chicken tovuqning rasmi chizilgan. Bunda u odatda sanaladigan ot bo'ladi. Lekin chicken so'yilgan, ya'ni tovuq so'yilgan bo'lsa va u go'sht ma'nosida bo'lsa, keyinchalik u taomga aylansa, ya'ni pishirgandan keyin taomga aylansa, sanalmaydigan ot deb hisoblanadi. Boshqa kitoblarda shunaqa deb yozilgan. Bu yoqda sal boshqacha bergan ekan. A chicken, some chickens degan. Tovuqlar. Lekin bu tovuqlar ham so'yilgan o'zi aslida. Some chicken, a piece of chicken. Mayli, boshqa kitoblardan nasib qilsa, yana tushuntirib o'tib ketaman. Lekin asosiy qoidasi shunaqa. Yana bir marta qaytaraman. Demak, agar tirik bo'lsa, oyog'ida yuribdi, ko'rib turibsizlar, yoki rasm bo'lsa, masalan, rasmda bo'lsa, u sanaladigan hisoblanadi. Lekin so'yilgandan keyin sanalmaydigan ot, ya'ni go'sht ma'nosida kelsa, sanalmaydigan ot bo'lib qoladi. Yaxshi, compare a paper, some paper. Yaxshi. A paper ikkita ma'noga ega. A paper bo'lsa bu gazeta degani. Paper bo'lsa bu qog'oz bo'lib qoladi. Afsuski qog'oz A4 formati bo'ladi, farqi yo'q. Qog'oz sanalmaydigan ot hisoblanadi. A paper demak gazeta ma'nosida sanaladi. For example, I want something to read. Bir narsa o'qigim kelyapti. I'm going to buy a paper. Men gazeta sotib olaman deyapti. But I want to make a shopping list. I need some paper, a piece of paper. Demak, bozorlik qiladigan, demak, bozorlikning ro'yxatini tuzmoqchiman deyapti. Menga biroz qog'oz kerak. I need some paper, I need a piece of paper deyapti. Not a paper. Qog'oz ma'nosida keladigan bo'lsa, sanalmaydigan ot hisoblanadi. Paper so'zi. Okay, be careful. Yana kalla qo'yishing mumkin, ehtiyot bo'lgin deyapti. Ya'ni advice, bread, furniture, hair, information, news, weather, work so'zlari sanalmaydigan otlar hisoblanadi. These nouns are usually uncountable. Bu otlar odatda sanalmaydigan ot hisoblanadi. So you can't say an. Ulardan oldin an ishlatib bo'lmaydi. Masalan, a bread, an advice deb ko'rmayli. Unaqa ishlatmayli. And they can't be plural. Va ular ko'plikda bo'lmaydi. Ko'plikda ishlata olmaysizlar. Advices, furnitures degan narsa yo'q. Masalan, can I talk to you? I need some advice. Gaplashsam bo'ladimi siz bilan? Menga maslahatingiz kerak. Not an advice. Some'ni ishlatsak bo'ladi. Chunki some'ni A section tushuntirdim, sanalmaydigan otlar bilan ishlatamiz. I'm going to buy some bread. Non sotib olmoqchiman. Afsuski bread so'zi sanalmaydi. Non sotib olmoqchiman deydi, tamom. Ularda shunaqa. Bizda bitta non bering, ikkita non bering deymiz, to'g'rimi? Navoiyxonaga borib, masalan. They've got some nice furniture in their house. Ularning demak uyda yaxshi nima deydi? Mebeli bor. Not furnitures. Furnitures ishlatilmaydi. Sylvia has very long hair. Sylvianing uzun sochi bor.
Where can I get some information about hotels here? Some information. Listen, I've just had some good news. Some good news. Sanalmaydigan ot. A good news xato hisoblanadi. It's nice weather today. Weather sanalmaydigan hisoblanadi. A nice weather xato. Nice weather. Weatherdan oldin hech narsa ishlatilmadi. Ya'ni a ham yo'q, n ham yo'q, some ham yo'q. Chunki bir nechta yaxshi bir qancha yaxshi ob-havo demaymiz. Shundoq o'zicha it's nice weather today deymiz. Xolos. Do you like your job? Yes, but it's hard work. Og'ir ish deyapti. Kasbingni yoqtirasanmi? Ha, lekin bu og'ir ish deyapti. Not a hard work. Qaranglar, work sanalmaydi, job sanaladi. Mana pastda tushuntirib bergan. We say a job but not a work. Work umuman work work so'zini olgan barcha so'zlar work so'zini. Masalan, homework, housework, work o'zi sanalmaydigan ot hisoblanadi. I've got a new job, demak, yangi kasbim bor. Yangi kasb deylik, qo'pol tarjima qilaylik, to'g'ridan to'g'ri tarjimasi shunaqa. It's a new work. Xato. I've got a new work. Bu xato. Yangi kasbim bor, yangi ishim bor, ya'ni yangi ish topdim demoqchi bo'lasiz o'rtog'ingizga. O'shanda I've got a new job deb aytasiz. I've got a new work demaysiz. Work bu job, ya'ni men masalan nima ish qilaman? Men o'qituvchiman, men teaching qilaman. Meni teachingim nima degani? Bu work bu. Teachingga borib, ya'ni ishxonaga borib nima ish qilaman? O'qitaman, to'g'rimi? Mana shu o'qitishim, darsga tayyorlanishim, masalan uyga vazifalarni tekshirib berishim, ularga o'zim fikrimni, xatolarimni tushuntirib berishim, bu umuman olganda work deyiladi. Mana shu umumiy work bu yoki og'ir, yoki yengil, yoki yana nimadir bo'lishi mumkin. Ya'ni tasvirlaganda demoqchiman. Lekin mana shu meni ishim job deyiladi. Ya'ni teaching. I'm a teacher. It's my job. My job is my work, my job. I have a lot of work. Ya'ni meni ishimda, kasbimda juda ko'p ishim bor demoqchi. Okay. I hope it's understandable. Exercise 1. What can you see in these pictures? Ushbu rasmlarda nimani ko'ryapsiz deyapti. Use a or some. Demak, rasmga diqqat bilan qaraysizlar. Agar birlikda bo'lsa a dan foydalanasizlar. Agar ko'plikda bo'lsa some dan foydalanasizlar. Agar sanalmaydigan ot bo'lsa ham some dan foydalanasizlar. Masalan, some perfume, a hat and some shoes. Birinchisi bajarib qo'yilgan. Yaxshi. Exercise 2. Write sentences with would you like or would you like some. Would you like a? Demak, sanaladigan bo'lsa would you like a bo'ladi. Sanalmaydigan bo'lsa would you like some bo'ladi. Masalan, would you like some cheese? Pishloq xohlaysizmi deb so'rayapti. E'tibor beringlar, biscuits, masalan, non bo'lagi, chocolate, cake, masalan, bo'lak bo'lib qolyapti. Sanaladigan, sanalmaydigan ot bo'lishi mumkin. Xo'p, write a and or some. Demak, gaplar berilgan. Gaplarni o'qib boshdan oxirigacha. Gaplarga demak a and yoki some so'zlarni qo'shib qo'yishinglar kerak. Bo'sh qoldirgan joylarga albatta. I read a book and listened to some music. Demak, bitta kitob o'qidim va biroz qo'shiq tingladim deyapti. Yaxshi. Exercise 4, which is right. Qaysi biri to'g'ri deb aytyapti. Demak, I'm going to buy some new shoes. Some bo'lgandan keyin some. Albatta shoes ishlatamiz. Shoes is right deyapti. Shoes to'g'ri hisoblanadi. I'm going to buy some new shoe bo'lmaydi. Shoe bo'lmaydi. Bu xato hisoblanadi. Yaxshi. Bugungi mavzu countable, uncountable mavzu tushunarli degan umiddaman. Demak, videoda dars davomida yangi so'zlar bo'lsa, albatta kamida 5 ta va 10 tagacha so'zlarni yozib olinglar deganman. Yana shuni takrorlayman. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bu kitob elektronniy variantini kanalimizdan, ya'ni Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Telegram kanalining silkasini videoda qoldiraman. Yaxshi. Avval mavzuni yaxshilab o'rganib chiqinglar, keyin mashqlarni bajaringlar. Keyin demak, kitobning oxirida answer keys degan joyi bor. 63-unitning javoblarini topib tekshirib ko'ringlar. Albatta avval mashqlarni bajaringlar. O'zingizlar keyin tekshiringlar. O'zingizlarni aldamanglar. To'g'ridan to'g'ri javobga borib ko'chirish yoki boshqa qilish foydasi yo'q. You will waste your time. Vaqtinglarni bekordan bekorga sovurasizlar havoga. Okay, if you have questions, savolinglar bo'lsa, leave your comments or leave your questions in the comment section. Kommentariyada qoldiringlar. Kommentariy bormi? Savol bormi? Kommentariyada qoldirsanglar yoki biron bir nima deydi, tavsiya bormi? Nimadir o'zgartirishimiz kerakmi? Qo'ldan kelguncha harakat qilamiz o'zgartirishga.
Right. That's all for today. Have a nice day, guys. I love you all. Thank you for learning English with me. Take care.